14 iyun juma. Ko'ksaroy qarorgohida oliy martabali mehmon tashrifiga hozirlik ko'rilmoqda. Bugun ushbu manzilda Koreya Respublikasi prezidentining mamlakatimizga davlat tashrifi doirasidagi asosiy tadbirlar bo'lib o'tadi. Qarorgohga Koreya Respublikasi bayrog'i o'rnatilgan mashina yetib keldi va undan Janubiy Koreya prezidenti va rafiqasi tushib keldilar. Ularni prezident Shavkat Mirziyoyev va rafiqasi qarshi oldilar. Birgalikda suratga tushilganidan so'ng prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Yun Sok Yol Ko'ksaroy qarorgohi oldidagi maydonga chiqib keldilar. Yetakchilar shohsupaga ko'tarilganlaridan so'ng taomilga ko'ra ikki davlat madhiyalari yangradi. Harbiy orkestr sadolari ostida yetakchilar faxriy qorovul safi oldidan o'tdilar hamda rasmiy delegatsiyalar a'zolarini bir-birlariga tanishtirdilar. Shundan so'ng tor doiradagi muzokaralar boshlandi. Ushbu uchrashuv chog'ida siyosiy, savdo-iqtisodiy, texnologik va boshqa ustuvor sohalarda amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Koreya Respublikasi O'zbekistonning yetakchi savdo va investitsiya hamkorlaridan biri ekanligi ta'kidlandi. O'tgan yili tovar ayirboshlash 2,5 milliard dollarni tashkil etdi. Koreys investitsiyalari hajmi 7,5 milliard dollardan oshdi. Turistlar oqimi ortib bormoqda. Toshkent va Seul o'rtasida bir haftada 10 ta aviaparvoz amalga oshirilyapti. Hamkorlik salohiyatidan yanada samarali foydalanish, yirik yuqori texnologik loyihalarni aniqlash va ilgari surish uchun yangi sheriklik modelini shakllantirish yuzasidan kelishuvga erishildi. Mintaqaviy, jumladan Markaziy Osiyo, Koreya Respublikasi formatidagi hamkorlik masalalari yuzasidan fikr almashildi. Shundan so'ng muzokaralar ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida davom etdi. Muzokaralar chog'ida kelgusi 3 yil uchun O'zbekiston-Koreya alohida strategik sherikligining yangi yuqori texnologiyali kun tartibini shakllantirish muhimligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari buni ikki mamlakatning yuqori texnologiyali va innovatsion hamkorligining yangi davri deb e'lon qilish tashabbusi bilan chiqdi. Shu munosabat bilan hukumatlarga O'zbekistonda mintaqaviy yuqori texnologik hub yaratish bo'yicha strategik dasturni tayyorlash vazifasi topshirildi. Ayni paytda strategiyaning tub yo'nalishlari sifatida bir qator ustuvor sohalarda hamkorlik qilish taklif etildi. Birinchidan, o'ta muhim mineral resurslar sohasidagi hamkorlik. Bu resurs bazasini chuqur qayta ishlagan holda qo'shilgan qiymatning to'liq zanjirini yaratishni nazarda tutadi. Ikkinchi, Koreya Respublikasi an'anaviy ravishda global yetakchilardan biri hisoblangan yarim o'tkazgichlar sohasida strategik hamkorlik. Bu borada mamlakatimizda mintaqada birinchi yaxlit ilmiy ishlab chiqarish klasterini barpo etish rejalashtirilgan. Uchinchi, kimyo sanoatida keng ko'lamli hamkorlik. Yashil vodorod va amiak ishlab chiqarish, shuningdek tayyor rezin texnika mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha yangi loyihalar tayyorlangan. 4-chi, mashinasozlikda kooperatsiyani chuqurlashtirish. Joriy yil bahorida Jizzax viloyatida Kia avtomobillarini yig'ish liniyasi ishga tushirildi. Kelgusi yilda yiliga 60 mingdan ortiq sedan ishlab chiqarishni boshlash rejalashtirilgan. 5-chi, aqlli qishloq xo'jaligini yaratishda texnologiyalarni jalb qilish, shu jumladan agrar tarmoqlarni raqamlashtirish, aqlli va yashil texnologiyalarni joriy etish. 6-chi, infratuzilmani modernizatsiya qilish va shaharsozlik dasturi. Koreya banklari va kompaniyalarining transport infratuzilmasini modernizatsiya qilish, davlat xususiy sheriklik tamoyillari asosida turar joy va tijorat obyektlarini loyihalashtirish va qurishga qiziqishi yuqori ekani ta'kidlandi. 7-chi, zamonaviy va xavfsiz energetika. Yashil energetika va energiya samaradorligini oshirish sohasida istiqbolli loyihalarni ishlab chiqish uchun tomonlar energetika vazirlari darajasida strategik muloqotni qayta tiklashga va uning navbatdagi yig'ilishini yaqin
orada O'zbekistonda o'tkazishga kelishib oldilar. Korea Uzbek relationships are very unique and special. Koreya va O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlar juda nodir va strategik ahamiyatga ega. Prezident Yun Sok-yolning O'zbekistonga davlat tashrifi doirasida ikki tomonlama munosabatlar yangi bosqichga ko'tariladi deb o'ylayman. Koreya tashqi ishlar vaziri sifatida aytishim mumkinki, mamlakatlarimiz o'rtasidagi tashqi aloqalar so'nggi yillarda juda mustahkamlandi va biz katta yutuqlarga erishdik. Koreya rahbari janob Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslarini to'liq qo'llab-quvvatlamoqda. Ikki davlat o'rtasidagi hozirgi munosabatlar eng yuqori bosqichda va biz xalqlarimiz manfaatiga xizmat qiluvchi har qanday ezgu sa'y-harakatlarni ma'qullaymiz. To the current relationship between our two countries, the best. Samarali muzokaralar yakunlari bo'yicha ikki tomonlama hujjatlarning salmoqli to'plami qabul qilindi. Davlat rahbarlari alohida strategik sheriklikni yanada chuqurlashtirish va har tomonlama kengaytirish to'g'risidagi qo'shma bayonotni imzoladilar. Shuningdek, davlat tashrifi doirasida jami 17 ta hujjat imzolandi. Iqtisodiy taraqqiyot va hamkorlik jamg'armasi bilan hukumatlar arobitim, Koreya Export-Import Banki va Hyundai Rotem kompaniyasi bilan tezyurar elektr poyezdlarini xarid qilish va yetkazib berish to'g'risida bitimlar. Tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2025-2027 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi, Koreya Export-Import Banki bilan o'rta maktablar uchun fan, axborot kommunikatsiya texnologiyalari uskunalarini yetkazib berish to'g'risida bitim. Jahon savdo tashkiloti doirasida hamkorlik to'g'risida bayonnoma, transport sohasida hamkorlik to'g'risida kelishuv kabilar shular jumlasidandir. Koreya davlatini Hyundai kompaniyasi bilan va Koreya davlatining temir yo'llar kompaniyasi bilan ikkita hujjat imzolandi. Bugun Xivagacha bo'lgan Hyundai Rotem kompaniyasini yuqori tezyurar poyezdlarining yurishini tashkillashtirishimiz kerak edi. Bugungi kunda qurilish jarayonlari boshlab yuborilgan. Bugun mana asosiy bo'lgan shartnomalar qilindi. Bu Hyundai Rotem kompaniyasi ko'p tezyurar poyezdlarni bizlarga yetkazib berish bilan shug'ullansa, keyingi shartnomamiz bu Koreya temir yo'llar kompaniyasi bilan bizlar kelajakda kadrlar tayyorlash programmalarini sotib olayotgan tezyurar poyezdlarimizni xizmat ko'rsatishini, mashinistlarni o'qitishlarini hozirdan bizlar ular qurilish poyezdi qurilishni boshlaganda shu davrda bizlar o'z mutaxassislarimizni temir yo'l kompaniyasi bilan amalga oshiramiz. 6 ta Hyundai Rotem tezyurar poyezdini har bittasida 398 ta yo'lovchini biz Toshkentdan Xivagacha yetkazib boramiz. Bugun O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishi yo'lidagi hamkorlik, iqtisodiy va mineral resurslar sohalarida 4 ta shartnoma imzoladik. O'zbekiston biz uchun Markaziy Osiyodagi juda muhim hamkor. Mamlakatingiz ekotizimlarni rivojlantirish sanoatida kelajakda o'sish uchun juda kuchli salohiyatga ega. Umid qilamanki, ushbu sammit ikki mamlakat uchun sanoat kooperatsiyasini rivojlantirishda katta imkoniyatni taqdim etadi. Hujjatlarni imzolash marosimi yakunlanganidan so'ng prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Yun Sok-yol oliy darajadagi muzokaralar yakunlari bo'yicha ommaviy axborot vositalari vakillari uchun bayonot bilan chiqdilar. Hurmatli jurnalistlar, ushbu tarixiy tashrif davlatlarimiz o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilganining 32 yilligi va alohida strategik sheriklik munosabatlarimizning 5 yilligi arafasiga to'g'ri kelmoqda. Va so'nggi yillarda tobora faollashib borayotgan hamkorligimizda yangi yuksalish davrini boshlab berishi shubhasiz. Biz bugun bo'lib o'tgan muzokaralarimiz davomida manfaatli hamkorligimizga doir ko'plab ustuvor yo'nalishlarni, yangi reja va ulkan marralarni belgilab oldik. Hurmatli prezident janoblari o'zlari bilan juda katta biznes delegatsiyasini yurtimizga olib kelganlari meni ayniqsa xursand qildi. Bugun Koreyaning 80 dan ortiq yetakchi kompaniyalari ishtirokidagi biznes forum va tayyorlangan 9.6 milliard dollarlik yangi loyihalar iqtisodiy aloqalarimizga qudratli shiddat bag'ishlashiga albatta ishonaman. Biz kelgusi 3 yilga mo'ljallangan va O'zbekistonni mintaqaviy yuqori texnologiyalar xabiga aylantirishga qaratilgan strategik innovatsion dasturini ishlab chiqishga qaror qildik. Ushbu hujjat 7 ta aniq yo'nalishlarni, o'ta muhim mineral resurslar, yarim o'tkazgichlar, kimyo, mashinasozlik, aqlli qishloq xo'jaligi, infratuzilma va shaharsozlik, yashil energetika kabi
ustuvor sohalarni o'z ichiga qamrab olishi bilan ahamiyatlidir. Infratuzilma va shaharsozlik sohasida esa koreys kompaniyalari bilan davlat xususiy sheriklik asosidagi loyihalarni amalga oshiramiz. Shu jumladan Toshkent-Andijon avtomobil yo'lini qurish bo'yicha yangi loyihani ko'rib chiqamiz. Hurmatli prezident janob Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, delegatsiyamiz, muhtaram prezident va O'zbekiston xalqiga ko'rsatilgan samimiy qabul uchun minnatdorlik bildiradi. Men asosiy strategik sheriklarimizdan biri bo'lgan O'zbekistonga davlat tashrifiga alohida e'tibor qarataman. Prezident Shavkat Mirziyoyevning yuksak rahnamoligida O'zbekiston jadal rivojlanmoqda. Yurtingizning rivojlanish darajasini o'z ko'zim bilan ko'rganimdan benihoya mamnunman. Chowa Birujoyefu Tetongyongnimun o'ren gigan yangugui hakshim hyomnyok bunyaro jari jabun. Birinchidan, biz ikki davlat rahbarlari azaldan hamkorligimizning asosiy yo'nalishi bo'lib kelgan infratuzilma sohasidagi hamkorlikni yanada kengaytirishni maqsad qilib oldik. Avvalo, O'zbekiston tomonidan Koreya tezyurar elektropoyezdlarini xarid qilish bo'yicha kredit shartnomalari tuzdik. Bu bizning texnologiyamiz asosida ishlab chiqilgan tezyurar temiryo'l transport vositalarining birinchi eksportidir. Muhimi, O'zbekiston temiryo'l infratuzilmasini yaxshilashga, bu boradagi hamkorlikni har tomonlama rivojlantirishga xizmat qilishi shubhasiz. Bundan tashqari, Toshkent shahrida markazlashtirilgan issiqlik ta'minotini modernizatsiya qilish bo'yicha hamkorlik to'g'risidagi bitim imzolandi. Janob prezident, kelgusida Janubiy Koreya kompaniyalari O'zbekiston milliy loyihalarida, jumladan avtomobil yo'llari va suv ta'minoti bilan bog'liq jarayonlarda ham faol ishtirok etishiga ishonchim komil. O'zbekiston bilan Koreya o'rtasidagi oliy darajadagi muzokaralar yakunida Ko'ksaroy qarorgohida daraxt ekish marosimi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Koreya Respublikasi prezidenti Yun Sok-yol faxriy mehmonlar xiyobonida daraxt ekdilar. Shundan so'ng O'zbekiston va Koreya prezidentlari korteji poytaxtimizdagi Texnoparkka kelib to'xtadi. Oliy martabali mehmonga Texnopark korxonalarida ishlab chiqarilayotgan keng turdagi yuqori texnologik mahsulotlar, jumladan Janubiy Koreyaning Samsung Electronics kompaniyasi texnologiyasi asosida tayyorlanayotgan texnika namunalari namoyish etildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan sanoat majmuasida umumiy qiymati $365 million bo'lgan 16 ta ishlab chiqarish quvvati joylashgan. Bu yil logistika markazi ish boshlaydi. Prezidentlar ikki mamlakat yetakchi korxonalari kooperatsiyasini kengaytirish, o'zaro tajriba almashish, ilg'or texnologiyalar va innovatsiyalarni transfer qilish muhimligini ta'kidladilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari va Koreya Respublikasi prezidenti Yun Sok-yol janobi oliylari. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Yun Sok-yol O'zbekiston Koreya biznes forumida ishtirok etdilar. Davlatimiz rahbari o'z nutqida Koreya Respublikasi O'zbekistonning an'anaviy va yirik savdo, investitsiya va texnologik hamkorlaridan biri ekanini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari so'nggi yillarda Koreya Respublikasi O'zbekiston iqtisodiyoti va sanoatini modernizatsiya qilishda muhim hamkorga aylanganini ta'kidladi. Bugungi kunda Koreyaning yetakchi kompaniyalari va banklar bilan $5 milliard yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Yetakchilar biznes forumi doirasida 9.6 milliard dollarlik yangi investitsiya loyihalari to'plami tayyorlanganini mamnuniyat bilan qayd etdilar. Davlatimiz rahbari yangi O'zbekistonda iqtisodiyotni liberallashtirish, qonun ustuvorligini ta'minlash, xususiy mulk daxlsizligi va investorlar huquqlarini himoya qilishga qaratilgan islohotlar ortga qaytmasligini alohida ta'kidladi. Shu nuqtai nazardan kelgusi hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari belgilab olindi. Avvalo, strategik xom ashyoni ilg'or texnologiyalar asosida chuqur qayta ishlash va yuqori qiymatli mahsulotlarni uchinchi davlatlarga eksport qilish. Bu borada muhim qadam sifatida o'ta yupqa mis falgani birgalikda ishlab chiqarish bo'yicha bitim imzolandi. Shuningdek, O'zbekiston Koreya nodir metallar ilmiy texnologik markazi faoliyatini kengaytirish ham ko'zda tutilgan. Elektrotexnika sanoatidagi sheriklik doirasida Toshkent viloyatida Markaziy Osiyoda birinchi yarim o'tkazgichlar klasterini barpo etish hamda elektrotexnika va texnik kremniy ishlab chiqarish bo'yicha kooperatsiyani kengaytirish rejalashtirilgan. O'zbekiston kimyo sohasida koreys biznesi bilan strategik sheriklikni rivojlantirish niyatida. Yashil vodorod, amyak va kauchuk mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha loyihalarni amalga oshirish rejalari qo'llab-quvvatlandi. Shuningdek, tashrif doirasida Eximbank va Koika ko'magida kimyo texnologiyalari markazini tashkil etishga start berilmoqda. Koreya kompaniyalari O'zbekistonning avtomobilsozlik sohasidagi mintaqaviy
yetakchiligida muhim o'rin tutishi ta'kidlandi. Kia bilan hamkorlikda Jizzax viloyatida zamonaviy avtomobillar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Prezidentimiz Koreys biznesini mashinalarning yangi modellari va butlovchi qismlarini mahalliylashtirish jarayonida faol ishtirok etishga chaqirdi. O'zbekiston Koreyaning infratuzilma va shaharsozlik sohasidagi ilg'or tajribasini o'rganishdan manfaatdor. Bu borada Koreys hamkorlarining davlat xususiy sheriklik asosida transport infratuzilmasini modernizatsiya qilishdagi ishtirokiga alohida e'tibor qaratildi. Yurtimizga Hyundai Rotem tezyurar poyezdlarini yetkazib berish bo'yicha kelishuv imzolangani mamnuniyat bilan qayd etildi. Davlatimiz rahbari Koreys ishbilarmon doiralari vakillariga O'zbekiston hukumati barcha kelishuvlarni o'z vaqtida va samarali amalga oshirishda faol qo'llab-quvvatlashni aytdi. Shu maqsadda qo'shma loyihalarni muvofiqlashtirish va ilgari surishning yangi tizimi joriy etilishi e'lon qilindi. O'z navbatida Koreya Respublikasi prezidenti Yun Sok Yol prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligida amalga oshirilayotgan ortga qaytmas islohotlar dasturini yuqori baholab, o'zaro manfaatli sheriklik ko'lamini kengaytirish uchun ishga solinmagan katta imkoniyatlar mavjudligini ta'kidladi. Jahongir Olimov, Sanjar Shermuhammadov, Yangi zamon dasturi uchun.